Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil mürselin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem azizler. Allah Hak Subhanehu ve Teala'ya hamdü sanalarımız bolsun ki sizu bizlerini mu'min musulman kılıp yarattı. Sizu bizler üçün bana şu dünyada faziletlerge yine de sevaplarge erişmeklikimiz üçün ham Allah Hak Azze ve Celle bizge kette kette büyük büyük bir nimetlerini verdi. Kur'an'ını nazil kıldı. Namazını büyürdü. İbadetlerini büyürdü. Ve bana şu ibadetlerimiz ile Allah Hak Azze ve Celle'nin sevaplarına müşerref olup cennetke dahil buluşluk imkaniyetini Allah verdi. Bazen biz özümüz yaşlıgımızdan beri ayeti bürgen bazı kelimelerimiz buladı ki bunun manasıge, bunun faziletige itibar kılmıyımız. Bana şimdi kelimelerden bittesi Bismillahirrahmanirrahim kelimesidir. Ha azizler, yaş bolamızdan başlayıp ta yaşı katta bulgunge kadar talim veredigen, hamamız birbirimizge vurgetedigen, bana şu Bismillahirrahmanirrahim kelimesi en büyük zikirlerden bittesidir. Biz bunu avukat yiyotken de ham, küçüge çıkayotkenimizde ham, her kende işimizde Bismillah'ını aytemiz ve ayçişliğimiz ham zarurdu azizler. Bismillahirrahmanirrahim doğrusu da gapirar ekenmiz, bunun faziletler doğrusu da biz kullab kullab gapirishimiz mümkün. Lekin bugün bir kere eslatib koymakçımız ki, yine de Bismillah kelimesiyle Allah muhabbetimizi ziyade kılsın. Bismillahirrahmanirrahim kelimesi hakkında Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytib merhamet kıladılar ki, kaysi bir işi ki Bismillah bilen başlanmaz iken, o işini ahir abitar dediler. Karin, abitar degeni arkası kesik degen. Kanaka iş bulsun eğer o bir Bismillah başlanır iken, onun ahire yakşilik bilen tügemeydi. Onun ahire yok. Şunun için hem elbette biz Bismillah kelimesine yetişimiz gerek. İbadet kılıçlı başlayalımızda hem Bismillah'ına yetemiz. Bismillahirrahmanirrahim degenini avvalede başlayman degen bir söz var azizler. Yani min Rahman ve Rahim bulgen Allah'ın ismi bilen kıraat kılıçlığını başlayman. Min Rahman ve Rahim bo'lgan Allohning ismi bilan mana bu ishni qilishlikka kirishaman. Min Rahman ve Rahim bo'lgan Allohning ismi bilan avto ulovimni minishlikni boshlayman. Va hokazo. Bu bandani Allohning oldida xokisor ekanligini va Allohning quvvati yordamisiz hech narsa qila olmasligini nishonasi bo'lar ekan. Allah'tan yordam soragan bo'lamiz. Robbim, men bu qiroatni ham, ibodatni ham, yoki mana bu ishlarimni ham seni yordamingsiz qila olmayman. Shuning uchun men seni noming bilan, seni isming bilan boshlayman deyapti. Va albatta, bu ish uchun Alloh baraka beryapti. Agar shunday bo'lmasa, u ish barakasizdir. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, اذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء واذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله قال الشيطان ادركتم المبيت واذا لم يذكر الله عند طعامه قال ادركتم المبيت والعشاء قليا اگر بر بنده deyapti peygamberimiz aleyhissalam uyiga kirayotgan mahalda Bismillahirrahmanirrahim deb kiradigan bo'lsa yoki taom yeyotganda Bismillahirrahmanirrahim desa shayton o'zini askarlari bilan odamlarni uyiga kirishga harakat qilar ekan. Bir narsani doim yodimizda tutishimiz kerakki azizlar, shaytonlar va jinlar hech qachon osmondan tushmas ekan yoki bir tuynikdan kirmas ekan. Ular faqat eshikdan kirar ekan. Shunga buyurilgan, boshqa joydan kira olmaydi. O'shuning uchun shayton hammamizni eshigimizni, darvozamizni oldida poylab turar ekan. Agar biz Bismillahirrahmanirrahim deb eshikni ochadigan bo'lsak, shayton aytar ekan o'zini orqasidagi izdoshlariga qarab, bugun bu yerda sizlarga tunaydigan joy yo'q, ovqat ham yo'q, qaytib ketinglar. Natijada haligi shayton bilan jinlar uyimizga kirmasdan qaytib ketar ekan. Ularni to'sib qo'yamiz ekan Bismillah bilan. Agar deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim biror bir uyga kirsa yo bismillah demasdan kiradigan bo'lsa, eshik tagida poylab turgan shaytonlar va jinlar aytarkanki, adraktumul mabita wal asha, mana bizga yashaydigan, tunaydigan joy va ovqatimiz shu yerda derkin. Qarang, Alloh o'zi saqlasin.
Bu hadis Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan bizge ta'lim. Ana endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Agar bi bismillah eshigini ochadigan bo'lsangiz, uyingizga shaytonlar kirib olar ekan, jinlar kirib olar ekan, taomingizga sherik bo'lar ekan. O'shaning uchun hech qachon eshigini ochayotganda bi bismillah kirmaslik kerak ekan. Shunda qulfni ochayotganda bismillahir rohmanir rohim deng. Mashinangizga minayotganda bismillah deb oching, toki shayton jinlar kirmasin, sizni vasvasa qilmasin. Bu qanchalik ham bizga fazilatli ekanini biling. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytadılar ki, agar inson kiyimlerini yechadigan bo'lsa, bir hiç kimde ko'zdan xoli bo'lgan holatda shaytonlar jinlar ko'rib olarkan. Ammo lekin kim bismillahni aytadigan bo'lsa, inson bir kiyim turgan holatida ham shayton jinlar ko'ra olmas ekan. Mana bu narsa ham Alloh azza va jallani bizlarni shaytonlar oldida satr bo'lishligimiz uchun bismillah orqali bizga Alloh muvaffaq qilar ekan. Shuning uchun albatta bismillahni aytib kirishimiz kerak. Bekorga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hatto hojatxonaga kirishdan oldin ham, hammomga kirishdan oldin ham darvozani oldida bismillah aytishlikka o'rgatganlar. Toki shayton bizdan noumid bo'lsin. Undan tashqari azizlar, taomlarimizga ham shayton bizga sherik bo'lmasligi uchun biz mana shu bismillahni aytishimiz kerak. Va yana bir narsaki, hatto uyimizni berkitayotganimizda ham bismillah bilan berkitadigan bo'lsak, shayton bizga hech qachon kira olmas ekan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan bo'lgan hadisda aytadilarki, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ida kharaca min baytihi kim biror uyidan chiqsa yu va aitsa bismillahi tavakkaltu alallohi la havla va la quvvata illa billah unga nido kelinarkan ki senga kifoya qilindi, seni uying himoyalanadi, shaytonlar bundan nahi qilinadi, qaytarilarkan. Qarang, birgina bismillahir rohmanir rohim kalimasini aytib qo'yishlik bilan uyingizdan shaytonni qo'yishsa kerak. Shunday ekan bolalarimizga bismillah kalimasini ko'proq o'rgataylik. Va shuning bilan birga ma'nolariga bir qator e'tibor beraylik. Bismillahir rohmanir rohim. Rahmon va Rahim bo'lgan Allohning ismi bilan boshlayman. Rahmon degani azizlar, dunyoda kofir va musulmonning hammasiga mehribon. Haqiqatda ham Alloh rahmondir. Dunyoda Allohni yo'q degan millatlarga ham o'zining ne'matini berib turibdi. Rahim degani esa bu mu'minlarga xos bo'lib, u dunyoda qiyomatda faqat mu'minlargagina mehribon, rahimli bo'lgan Alloh degan ma'noni berar ekan. Ana endi o'sha ma'no bilan bismillahni aytib ko'ringa. Bu dunyoda kofir va musulmonga mehribon, u dunyoda faqat mu'min musulmonlargagina rahimli bo'lgan Allohning nomi bilan boshlayman. Qanday ham go'zal kelyapti. Va shunga endi o'zimiz amal qilishimiz kerak. Biz bu dunyoda hammaga Alloh mehribon ekanligini bir kunda qayta-qayta aytsak-ku, o'zimiz bemehr bo'lsak, u dunyoda qiyomatda mu'min va musulmonlarga Alloh rahimli ekan desak-ku, o'zimiz berahim bo'lsak, unda bismillahdan ko'zlagan maqsad yo'q. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bizga bismillah ila tarbiyalanishlikni o'rgatdilar. Qur'oni Karimda Alloh haqqasi va jalla Muntasir surasida va alayha 19 oyatini keltiradi. Bu degani do'zaxda 19 ta azoblaydigan farishta bor ekan. U farishtalar Allohga isyon qilmaydi. Qanaqa azob bo'lsa qilaveradigan, qancha Alloh buyursa shuncha buyrug'ini maromiga yetkazadigan farishtalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim bismillahir rohmanir rohimda aytib yursa, Alloh haqqazza va jalla ana shu 19 ta azob farishtasidan saqlar ekan bu banda. Chunki u farishtalar mana shu bismillahir rohmanir rohimdan quvvat olar ekan. Agar buni aytib yursa, banda ulardan quvvatli bo'lib ketar ekan. Ana shuning uchun ham bismillahir rohmanir rohimni ko'p-ko'p zikr qilib yurishimiz kerak va bundan o'zimizga tarbiya olishimiz kerak. Hozir qancha odamlar tirishchilikda yurishibdi, musofirchilikda yuribsizlar, Alloh sizlarni omon qilsin. Bola-chaqa boqaman deb yuribdi, qanchasi ota-onamning xizmatini, duosini olaman deb xizmat qilib yuribdi yoki boshqa tashkilotlarda xizmat qilyapti. Agar shu xizmatlaringizga borishlikda, kelishlikda, chiqishlikda, o'tirishlikda bismillah bilan boshlasangiz, albatta bu ishingiz yanada barakotli bo'ladi. Alloh sizni turli baloyi ofatlardan o'zi saqlaydi. Shunday ekan azizlar, bismillahir rohmanir rohim kalimasini sadoqat ila aytishlik kerak. Alloh azza va jallaning huzurida azizlar, eng mukarramimiz bu qancha ko'proq Allohdan qo'rqadiganimiz. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda aytadiki, "Sa'izu billah, inna akramakum 'indallohi atqakum." Allohning huzurida eng mukarramilar, eng hurmatliginglar bu Allohdan ko'proq qo'rqadiganinglar dedi. Alloh aytibdi. Demak, bizdagi
mezon, ikromlik, ulug'lik, hurmatlilik mezonini Alloh o'zi ko'rsatib qo'ydi. Kim taqvodor bo'lsa, kim Allohdan ko'proq qo'rqsa, Allohning huzurida mana shu inson mukarram. Uning ijtimoiy kelib chiqishi, uning tashqi ko'rinishi, uning surati, uning millati, boshqa narsasi e'tiborga olinmayapti Qur'onda. Faqatgina taqvosi. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ilk davrlaridagi musulmonlarni eslaydigan bo'lsak, Bilal Habash, Habashistondan kelgan, o'zi asli qul bo'lgan bo'lsa ham, yoki Salmon al-Farsiy, yoki Suhayb Rumiy kabi sahobalar, yoki boshqa sahobalar bilan payg'ambarimiz alayhi salom bir dasturxonda o'tirib, bir tovoqda qo'llarini tiqib ovqat yeyishliklari ularni qanchalik darajada dinimizda hurmatli ekanligini ko'rsatadi. O'sha mahalda boy zodagon bo'lgan Quraysh mushriklari talab qo'ygan edi. Agar mana bular bilan gaplashmasangiz, shular bizni davramizda bo'lmasa, biz ham diningizni qabul qilardik degan taklifni berganlar ham bor. Lekin payg'ambarimiz alayhi salom insonlarni bu holatiga emas, balki ularni taqvosiga, dindagi munosabatiga qarab baho berganlar. Shunday ekan azizlar, biz hammamiz bir-birimiz bilan shu darajada muomala qilishimiz kerakki, kimidir ko'rganimizda bu mandan ko'ra Alloh taologa ko'proq taqvodor bo'lsa, Allohning huzurida mandan ko'ra bu ikromliroq degan bir holatda turish kerak. Nima uchundir yashaymiz, hammamiz o'zimiz ko'rib turibmiz. Mo'min musulmonlar orasida mehr oqibatni ketib qolishligi, bir-birlariga bo'layotgan munosabatni qandaydir sekin-sekin uzoqlashayotganini ko'rib boryapmiz. O'zingiz guvoh bo'lsangiz. Aslida qanday bo'lgan edi sahobalar? Sahobalar bunday bo'lmagan, hattoki o'sha urush maydonida yotib qolib jon berar holatida qo'llarida suv deb turgan odamga suvni olib kelib suv ichasizmi desa, o'zi jon berish o'zi bir qiyin narsa. Lekin jon berishdagi chanqoqlik juda og'ir. Mana shu holatda ham haligi sahobaga suv berayotganda ikkinchi tomondan yana bir sahoba, yarador bo'lgan sahoba suv so'rasa, og'izlarini berkitib, avval unga bering, u mendan haqliroq birinchi suv ichishga deganlar. Unisiga borsa yana biri so'rasa unga bergan. Qaytib kelguncha uchalalar ham suv ichmasdan olamdan o'tganlar. Qo'lida suvni ko'tarib yig'lab chiqib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bu voqeani aytgan. Alloh ularni jannatdagi Havzi Kavsar suvida serob qilsin. Mana shunday bo'lganlar. Oxirgi luqmalarini ham bir musulmon birodariga ilinganlar. Bizda musulmonlar bitta jamiyatda yashar ekanmiz, toki o'zimiz yaxshi ko'rgan narsani boshqa bir birodarimizga ilinib, yaxshi ko'rmagunimizcha iymonimiz mukammal bo'lmasligini bilib yashaymiz. Shunday ekan, juda ham munosabatlarimizda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, bizlarni bir-birlarimiz bilan nutq qilishlik ne'matini bergan Allohga hamd va sanolar bo'lsin va bir-birlarimiz bilan chiroyli husn muomala qilishlikni o'rgatgan payg'ambarimiz alayhi salomga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Azizlar, ba'zan bilib-bilmasdan har xil gaplarni gapirib qo'yamiz ekan. Uni mohiyatini, uni mazmunini bilmasdan haqoratlik so'zlarni ko'p ishlatamiz ekan. Alloh bizni kechirsin. Xalqimiz orasida iflos degan so'z ko'p ishlatiladi. Ayniqsa Andijonda mana shu haqorat sifatida ishlatiladi. Agar biror bir kishiga iflos degan so'zni aytadigan bo'lsak, juda ham xafa bo'ladi. Lekin nima uchun xafa bo'lyapti? Bu so'zni nimaga ishlatyapmiz? Nega bu haqorat? Mana bu narsaning mohiyatini bilmaymiz ekan. Bizlar ba'zan iflos so'zini pokiza bo'lmagan yoki mana yaxshi inson bo'lmagan odamlarga nisbatan ishlatamiz. Arab tilida aflasi yuflisi iflasun degan fe'li o'zak so'zi bo'lib, mana shu iflasun aflasi fe'lini mastari, ya'ni buni ma'nosi aslida boshqacharoq. Arablar ko'proq muflis degan so'zni ishlatadilar.
Mana shu muflis o'zi nima? Muflis degani lug'aviy ma'noda tarjima qilsak, ya'ni iflosun so'zidan olingan bu ham, inqirozga uchragan hozirgi tilimiz bilan aytsak, bankrot bo'lgan odamda aytadi. Agar siz birortasiga muflis, iflosun deyotgan bo'lsangiz, demak u bankrot, inqirozga uchragan odam bo'lishi kerak lug'at tilida. Lekin bir kuni payg'ambarimiz alayhisalom buni sahobalardan so'radilar. Abu Hurayradan rivoyat qilingan sahih hadisda aytadilarki, "Atadruna mal muflis" dedilar. Muflis kimligini bilasizlarmi? Tabiki, muflis degani payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni savollariga lug'at nuqtai nazaridan javob berdilar sahobalar. Aytdilarki, hech qanday puli yo'q, yegani taom yo'q, hech narsasi yo'q bo'lgan odamni biz muflis deymiz dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom ularning gaplarini qaytardilar. Yo'q, unday emas dedilar. Va haqiqiy muflis kimligini aytdilar. Shunday dedilar. Innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Ya'ni rasulimiz alayhisolam aytibdilarki, ummatim ichida haqiqiy muflisi shunday kishiki, u qiyomat qoyim bo'lganda uni daftarida namozlari to'lib yozilgan, va siyam ro'zasi yozilgan, zakotlari yozilgan, savob amallari bilan kelgan. Lekin u hayot mahalda kimidir so'kkan, kimgadir tuhmat qilgan, kimidir molini nohaqdan yegan, kimidir qonini to'kkan, kimidir urgan. Mana shuna holatda keladi va uni o'sha qilgan yomonliklari evaziga uni savobidan olib haligi odamlarga mazlumlarga haqqi to'lanadi. So'kkanga so'kkaniga yarasha, haqoratiga yarasha, moliga yarasha hamma narsasini beradi. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytibdilarki, hamma narsasini bergandan keyin uni qo'lida hech narsasi qolmaydi. Ana o'sha u haqiqiy muflis bo'ldi. Haqiqiy bankrot bo'ldi. Mana shundan Alloh bizni saqlasin azizlar. U dunyoda muflis bo'lib qolishligimizdan, iflos bo'lib qolishlikdan Alloh saqlasin. U shunday kishi ekanki, amal daftarida hamma narsasi bor, namozi bor, ro'zasi bor, zakoti bor, hamma ibodatlari bilan borgan. Lekin g'ibatdan, ig'vodan, yomon xulqdan to'xtamaganligi uchun uni savoblarini hammasini olib qo'yilgan odamni aytar ekan azizlar. Biz biror bir kishiga mana shu muflis yoki iflos so'zini ishlatganda bir oz o'ylanibroq ishlatishimiz kerak ekan. Bu oxiratda bo'lar ekan. Alloh bizlarni muflis bo'lib u dunyoga borib qolishligimizdan o'zi saqlasin.